qo'shiq deganday shu ustoz san'atkor o'tirgan ekan, bir yigit kelib, ustoz assalomu alaykum, men paloncha xopizni o'g'liman, hali qarg'alarda aytgan ha o'shani o'g'liman, shuni dadamizni qo'shiqlari yo'qolmasin deb shuni bir qaytadan bir nafas qildik, shuni aytdik, shuni bir eshitib bir duo berasiz ustoz, mayli mayli debdi. Haligi bola chiqib shunaqa qarg'alar deb qo'shiqni boshlabdi, maynalar qilib tashlabdi qo'shiqni, qo'shiqni olaka qilib tashlabdida. Kelib turib ustoz oldiga qo'lini ochsa, ustoz jim turgan emishda, ustoz indamayapsiz desa, o'ylab qoldim bolam, boya otang qolib sen o'lsang bo'lmasmidi degan ekan. Ba'zida shunaqa qo'shiq aytayotganlarni ko'rsam men ham shunday deb qolamanda, chunki qo'shiq juda nozik san'at. Bizni o'zimiz ham yuragimiz entikib aytamiz bu qo'shiqlarni. Ana endi aytib o'tirganlar hammasi qo'shiqchi, bunday olib qaraganda hammamiz ham qo'shiqchi, hammamiz ham qiziqchi. O'tirganlar ichida mandan zo'r latifa aytadigan, hangoma aytadiganlar bor. Ayollar haqida temamizni oxiriga yetkazib qo'yayin. Eri xotin yangi domga ko'chib boribdi-da, keyin derazadan qarab xotini, bilsin mana qo'shnini xotinni parasati yo'q ekan debdi, qarang kirni yuvgan kirni qarang, bir ishqilab yuvmaydi, oppoqqina qilib qo'ymaydimi debdi. Oradan 3-4 kun o'tgan, yana kelib turib, bir parashoklar bilan yuvmaydimi, oppoqqina qilib qo'ymaydimi debdi. Uchinchi kelib, ne qarasa, yetib xo'jayin qo'shnini xotini meni gapimni eshitdi shekilli, qarang oppoq qilib yuvganini qarang kirdi desa, eri aytdi xotin debdi, men oynani yuvdim debdi. Shuning uchun ko'p atrofdan emas, odam o'zidan qidirish kerakda. Ikkita ro'zg'or qo'shni ekan, bittasini uyida doim janjal ekan, ikkinchisini uyida janjal bo'lmas ekan. Bir kun janjal kashdi, xotin aytdi debdi, ana u ikki ham eri xotin debdi, qara ovoz chiqmaydi, nimaga unikida janjal bo'lmaydiyu, har kun biznikida janjal, boring bir biling qani shuni debdi. Janjal kashdi, eri kelib derazadan qarab tursa, janjal qilmaydiganni xotini telefon jiringlab qolibdida, shu bor olaman desa, shu yerda bir qimmatbaho ko'za turgan ekan, tars etib yerga urib sinibdida, voy desa, eri yugurib kiribdi, xotini dadajon esa ayb manda debdi, man o'lgur shoshib, xotin eri aytdi, yo'q xotin ayb manda debdi, boya shuni olib qo'ymadim man, olib qo'yganda sinmas edi, yo'q dadajon esa ayb manda, yo'q xotin ayb manda, shuni ko'ribdida kelibdi. Keyin so'rabdi, bildingizmi nima janjal bo'lmayapti ekan desa, bildim xotin, ularni uyida janjal bo'lmayotganini sababi ularni uyida hamma aybdor ekan debdi. Bizlarni uyida hamma haq padariga kiradi, shuning uchun har kun janjal debdida. Shuning uchun oila juda muqaddas narsa, ilohim oilalarimiz tinch bo'lsin. Oilada farzand katta bo'lyapti, otani onani ko'rib farzand katta bo'ladi, qush uyasida o'rganganini qiladi deydi. Shuning uchun ana hali bir qo'shiq bor, nima bo'lsa o'zingdan ko'r deydi, birovdan ayb izlama, o'zingdan ko'r nima bo'lsa deydi. Shu payg'ambarimizni ham kuyovlari ham amakivachchalari ham 4-chi xalifa hazrati Ali masjidda o'tirib namozni o'qib tasbih tashlab o'girib tursa, bir yigit shoshib kirib, ikki rakat namozni shoshib o'qib shunday chiqib ketayotgan ekan, ho'y yigit buyoqqa keling debdi, o'tirmayga debdi. Shoshib o'qigandan sokin o'qiganda savob ko'proq bo'ladi debdi. Shoshilmasdan ikki rakat o'qing qani debdi, hali yigit shoshilmasdan ikki rakat o'qibdida, o'tiring endi menga debdi, endi ayting debdi, birinchi o'qiganda lazzatlandingizmi, ikkinchisidami debdi. Yo aytolmayman degan ekan, xudo nomi bilan so'rayapman, ayting qaysida lazzatlandingiz, to'g'risini ayting desa to'g'risini aytayapman, birinchi o'qiganda lazzatlandim debdi. Nimaga desa, birinchi o'qiganda xudodan qo'rqib o'qidim, ikkinchisi sizdan qo'rqib o'qidim debdida. Nima demoqchiman, bir narsa qilayotganda bir birovimizdan emas, shu yaratgandan shu nima qilsak, men o'ylayman doiradan chiqib ketmaymiz, hammamiz doirada turamiz. Man boya aytdimu shu latif nimalarni rivoyatlarni yaxshi ko'raman deb, ko'p rivoyatlarni nima qilamiz, chunki bizni buvamiz shunaqa tarbiyalagan, sulton buva manga ko'p gaplarni eslab beramanda, yigit kishiga 3 marta beradi derdilar doim. Ayollar yo qizlar xafa bo'lmanglar, yigitlarga berar ekan bizga bermaydi, yigit jonlaring bor sizlar deyam, material bizlardan olinganda, to'g'rimi? Qovurg'a, yetim qovurg'a, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganki, shunga chidab yashaysan, qiyshiq to'g'rilaymasang sinadi, chidaysan mana shunga deganlarda, qovurg'adan yasab turib ko'zinimda ochsa odam alayhissalom, momo havo momomiz taxtiravonda o'tiribdi, bir hurliqo bo'lib yakka debdilar odam ota buvamiz, momo havo momomiz yo debdi, o'zingki debdi. Ana shunda odam ota buvamiz o'rinlaridan turib momo havo momomizni yonlariga boradi, ani shunda meros erkakni ayolni oldiga borish aka, o'shanda bo'lmagan deydi,
chiylaydi o'zlar. Shuning uchun men doim shogirdlarga aytaman, "O' og'ayni, hammamiz ham birinchi va oxirgi marta yashayapmiz. Ertaga o'tib ketganimizdan keyin bir eslaydigan ish qilib ket. Mana palancha bir ko'cha qurib berdi, palancha bir aytaylik bir bog' yaratib ketdi, ko'prik qilib berdi. Bir xilda borda umrini shu bekor ham o'tkazib ketyapti-da aka. Men uzat qo'yman, bitta qo'shnim bor. G'ib bekorchi. Mercedesni oxirgi fasoni. Uy hammaniki 2 etaj, uniki 3 etaj. Bir kun so'radim, aytib, "Og'ayni, nimaning hisobiga bu?" desam, "Hunarda qarang, men deydi, garra o'ynab yutaman" deydi. Biz qiziqamiz endi, aytdim, "O'yini qara, men bilan qarg'ib yutar ekansan" desam, "5000 dan garra deydi, o'zimda deydi, chap ko'zimda chishlayman" deydi. "O'zingda yasam hadis, chishla qara" deb 5000 bersam, u iflosni ko'zi protez ekan. Yasama. "Nima olib chishlab joyiga tiqdi, ketdi 5000. Yubora hammasi emas ekanda. Xohlaysanmi dedi, "O'ng ko'zimda chishlayman" dedi. Aytdim, "Endi bittasi ko'rish kerak, ko'rib yuribdi. 5000ni qaytarib, o'ng ko'z atsam, o'ng ko'z" dedi. "Mana 5000 deb bersam, chi protez ekan uni." Lekin unga qo'shilib umr ham ketyapti og'aylar. Shu bittasi masjidga kirib olib, "Ey Xudo, 4 konteyner yuk ortganman Xitoydan, eson-omon kelsin. Xudojon, o'zi boryapti 4 konteyner, eson-omon kel. Ey Xudojon" deb tursa, yoniga bir yigit o'tirib, "Ey Xudo, oylikka qo'shib mukofotam bersin, Xudojon. Shu oylikka qo'shib mukofotam bersin. Ey Xudo, o'zi 4 konteyner eson-omon kel. Ey Xudo, menga qarab mukofot yezvording odam buka. Nech bo'l o'zi mukofoting" desa, "Aka 500 ming" debdi. "Men 500 ming chaqbidan Xudoni chalg'itmasak" debdi. Ko'ryapsizmi? Bunga Xudo berdi. Yuk kelish kelmasligi hali noma'lum. Xulosa shuki, ilohim hammamizga Xudo bersin. Berganda ham yaxshi kunimizga buyurib bersin. To'y hashamlarimizga, orzu havaslarimizga buyursin bergani. Endi xulosa qismiga qarab kelyapman. Men bir ro'yatni juda yaxshi ko'raman. Buni oldin ham bir ikki joylarda aytganman. Bu ruschadan tarjima qilingan bu. Hali olamdan o'tar ekanda yaratganda oldida paydo bo'lar ekan. "Xohlaysanmi, bosib o'tgan hayot izingni ko'rsataman" der ekan yaratgan. "Ha" desa, "qara" debdi. Qarasa ikkita iz ekan. "Nimaga iz ikkita" desa, "Bittasi seni izing, ikkinchisi meni izim" debdi yaratgan. "Qara, hayoting davomida seni yoningda yurdim" debdi. "Nima bu iz nima uchun bitta" desa, "Bu hayotingni og'ir damlari" debdi. "Iye, og'ir damda iz bitta. Demak, og'ir damlarda meni tashlab ketgan ekaningda" desa, "Yo'q" debdi yaratgan. "Og'ir damda izni bittaligi, og'ir damda men seni qo'limda ko'tarib o'tdim" debdi. Xulosa nima? Avvalambor hech kimni yaratgan nazardan qo'ymasin og'aylar. El yurt nazardan qo'ymasin. Qarindosh ruh, ulfat, oshna og'ayni nazardan qo'ymasin. Ana shu nimaki orzu istaklarimiz bo'lsa, hammasi yaxshilikka buyursin. Yaxshi kunlarda, yaxshi damlarda sizlar bilan uchrashish nasib qilsin. Bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim shu edi. Meni qattiq eshitib, qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Bugun konsertimiz men kutgandan ko'ra yaxshi chiqdi. Endi o'zim bilan har bir joyning o'zini ruhiyati bor. Sanatoriylarda endi biroz nimlarli general bo'ladi, boshqa bo'ladi, shunchalar og'irroq bo'ladi. Shu bugun lekin man kutganimdan ortiq bo'ldi, juda chiroyli kulgilar bo'ldi. Meni haligi eng nozik hazillarimni ham muxlislarimiz yerdan ortiq qabul qildi. Demoqchimanki, dasturimiz yomon emas ekan. O'sha oldingi dasturlarimizda nisbatan ortiq bo'lsa ortiq kam emas. Tomoshabinlarimizni o'zgartiradigan, qo'shimcha qiladigan fikrlar bu yerga paydo bo'ldi. Demak, dastur ustida ishlash kerak. Dunyo quchog'i, tiqqan nafas kunlari, karantin chog'i, kulishni unutib qo'ymang. Rahmat.